Assalom mehrli onajonlarim. Assalom ammayu xolajonlarim. Assalom dilbarim. Go'zal qizlarimiz. Mana shu xonadonga yig'ilgan demak, hamma qarindoshlarni, kelinimizni demak, kelin salomiga, davramizga taklif qilamiz. Albatta, yor-yor sadolari ostida. Marhamat. Janon kelin desinlar. Qaynonalari kelin poshsha deb chaqirganda labbay oyjon desinlar. Kelin kelin desinlar. Janon kelin desinlar. Qaynotalari chaqirganida egilib suvlar quysinlar. Kelin kelin desinlar. Janon kelin desinlar. Kuyov bola ishdan kelganida keling jonim begim desinlar. Kelin kelin desinlar. Janon kelin desinlar. Qarindoshlar kelganida, qo'shnijonlar chiqqanida yugurib xizmat qilsinlar. Kelin kelin desinlar, janon kelin desinlar. Bizning kelinimiz qanday deb so'rasa, kuyov bilan birga baxti butun, bag'ri butun oila deysin. Avvalambor assalomu alaykum, mana shu faizli xonadonga yig'ilgan aziz qavmi qarindoshlar, qo'shnijonlar, quda poshshalar, amma xolajonlarimiz, hammalaringizga to'ylaringiz muborak bo'lsin deysin. 18 ming yaratgan Allohimga hamd va sanolar aytgan holda, demak, kelin salomimizni boshlaymiz. Kelgan sovg'a salomlaringizni bemalol berib, topshirib ko'rishib ketishlaringiz mumkin. Agar sovg'a esdan chiqqan bo'lsa, hech qisi yo'q. Demak, O'zbekistonimizda so'mliklar bor. Bemalol berib, ko'rishib ketishlaringiz mumkin. Boshlaymiz. Oh,
You know,
bo'lsa kerak. Kiyo bo'lamiz sizlarning yuragingiz. Kiyo bo'lamiz demak, qaynonangizdan sovg'alarni qabul qila olasizlar. Demak, yer tarafdan bu kuni sizga hamma joyni bilasizlar. Qanday qulay imkoniyatlar, sharoitlar bor. Demak, tozalar men bola sizlarga qulaylik yaratdi. Ko'p yashang. Qaynichamiz bor, Imronbek. Bolajonlarga ham salom. Tog'ajonlarga ham bir salom qo'yamiz. Ko'p yashang. Allohim baxtli bo'ling. Kostyumimni kiyganlar, 3 kun oldin kelganlar, kostyumimni kiyganlar, 3 kun oldin kelganlar, salom salom, yor yor. Kelin salom yoray, qabullaylang tog'ajonlari sizga salom yor yor. Kelin salom yor yor, yana salom yor yor. Mana tog'ajonlarimiz kelmagan bo'lsa ham video tasvirlar orqali demak aytilganini qabul qilish bo'ladi. Haftadan beri xizmat qilgan ekan, ko'proq salom bering. Mana video tasvirlar orqali demak ko'rish bo'ladi. Mana endi o'yin kulgiga navbat bersak bo'ladi. Kelinlarimiz odatimizga ko'ra hozir urfga kirgan. Demak, liboslarni almashtirib chiqadilar. Ungacha barcha qavm-qarindoshlar xizmat qilganlar, demak, shoh-shoh raqslarga tushib, marhamat, hammani raqslarga taklif qilaman.